Abdulloh Munib degan birodarimiz ustoz o'zini Shayx Sodiq Samarqandiy deb atagan inson haqida gapirib bersangiz, u kim o'zi debdilar. Birodarlar, bu haqida gapirdim. O'sha gapni bir eshitib ko'ringlar. Birodarimiz o'sha mazhab masalasi Ahli Sunna val Jamoaning manhajiga tegishli Hanafiy mazhablar masalasi bo'yicha biroz ixtilofli gaplarni qo'zg'ab yurgan edi u kishi. Biroz o'rtada bir-birimizga musulmon nasihatini qildik. Inshaalloh ahli ilm islomga, ummatga xizmat qilsa, sof ma'noda mazhabni tan olib, shu masalada xizmat qilsa manfaati tegadigan inson. Lekin xudo ko'rsatmasin, islomdan qandaydir maqsadlar yo'lida, salafiylik tushunchalarida foydalanishga harakat qilsalar, u yaxshi emas. Ummat uchun, o'zlari uchun ham yaxshilik emas. Buni gapirdik, ha deb so'rayvermaslik kerak. Ya'ni bu so'ragan birodarimiz balki eshitmagandir. Boshqalarga ham shu masala buni inshaalloh robbil alamin o'z o'rnida ko'rib, o'rganib chiqish ma'qul. وانتشت روحي